Go'zallarim, qaranglar, qanaqa chiroyli go'zalliklar. Biri-biridan chiroyli. Zargarimiz tomonidan shunaqangi nafis ishlangan, xohlasangiz tillosiga, xohlasangiz zargar цепочка larga taqib, bemalol to'y hashammidi, yaxshi kun bayramlarmi, kundalikkami, bemalol taqib yursa arziydigan shunaqangi chiroyli кулончик larimiz наличие da bor. Заказ qilishlaring mumkin. Instagram, Telegram orqali заказ qabul qilamiz. Xohlaganlar uchun mana огранка li, mana chiroyli daraxt forma, xohlaganlar uchun toshli variantlardan наличие da bor. Заказ larni qabul qilishni boshladik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana nomerlar yozilgan. Xohlaganlar Telegram kanalimizda boshqacha цепочка, braslet, uzuklar, komplektlarni ham ko'rib заказ qilishlari mumkin.